Assalomu alaykum, vatandoshlar. Bugungi обзор imiz Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumani, Qorasuv shahri, Qorasuv ko'chasi, 29-uy, 3 tegirmon mefi zudlik bilan sotiladi. Aziz vatandoshlar, aka opalar, uy qidirib yurgan aka opalarimiz suv tekin narxda, barcha sharoitlarga ega, suv, свет, gaz, Wi-Fi markazda, Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumanini Qorasuv shahrini qoq markazida, bog'cha, maktab, kollej, barcha sharoitga ega. Qurilish anjomlar magazini, yemoq-ichmoq magazini, kiyim-kechak magazinlari yonida, markazga 50 metr, 50 metr. Telefon raqamlarimiz. Telefon raqamlarimiz uy telefoni, домашний telefon, ya'ni 74 79 53 135. Qaytaraman. 74 79 100 uzr 53 135. Shu raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Va yana bitta qo'l telefoni bor ekan. Bu sotviy telefon ekan. Ya'ni qo'l telefoni 99 89 96 89 82 00. Qaytaraman. Ya'ni qo'l telefon sotviy 99 89 96 89 82 00. Shu raqamlarga murojaat qilib ma'lumotini olaverasizlar. Narxi 75 ming dollar, ozgina kami bor. Barterlar bor. J mashinalarga barter bor. 18 ming dollardan 15 ming dollarlarga bor. Qo'rg'ontepa domlaridan yoki Qorasuv domlaridan barterlar bor. 3 xonali. Dokumentlarda muammo yo'q. Barcha hujjatlari joyida. Mana qo'limda turibdi hujjatlari. Dokumentlarda muammo yo'q. Bundan oldin ham buni uyda обзор ini qiluvdik. 3-4 kun bo'ldi. 52 ming narx, 52 ming dollarga narx qo'ygan ekan. Yana 20 ming dollar narx qo'shsa berib yuboraman deb turibdi. Narxi 75 ming dollar. Necha qo'shsa berib yuboramiz deb turibdi. 52 mingga 20 ming qo'shsa berib yuboramiz deb turibdi. Bir akaxon kelgan ekan, 52 ming so'rabdi. 52 mingga 20 ming qo'shsa berib yuboramiz deb. Uyda egalari akaxonni nomida. Shu nomerlarga murojaat qilib so'raverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.